Mana o'rtada bir dam olib qo'ydik. Og'irlik qilyapti. Bu ham 40 kilodan chiqqan shekilli qop ham. Suv bilan. Yalang'och ko'rsating. Ko'rinmaydi. Hammasi dadil sazallar. Ha. Turdan zo'rg'a talashib oldik. Ilon boshi ham bor. Amur ham hech narsa olmay keldi mana haligi vahimaning inilariga ko'rib olinglar. O'lib qoladi. Bitta ham to'ntalgan ham yo'q. Mana 3-qollar. Hammasi sopa-sog'lar. Mana o'sha usti sarilar amur. 2 kilo amuri bor. 15 kilo to'liq tushyapti yana temir dumiga. Qishda xudo xolasa mazza qilib tutamiz. Mana ilos ekan. Ko'payamikan bu ilonbosh? Ilonbosh ko'paygan. Qolgan hech qaysi baliq ko'paymaydi. Amur ham, sazan ham. Sazan yaxshi katta bo'ladi dedi. Ammo ko'payishiga javob pasam dedi, ko'paymaydi.